Barchangizga assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari, kanalimiz a'zolari va kanalimizga endi obuna bo'lmoqchi bo'lib turgan aziz hurmatli aka-uka opa-singillar. Sizlar bilan har doimgidek Kamina Shohruh sizlarni kanalimda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugungi videorolimiz qayerdandir kirib kelgan yoki qaysidir aqlli o'ylab topgan kuyov salomlar haqida bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, avvalambor kanalimizga obuna bo'ling. Kanalga qanday obuna bo'lishni bilmaydigan yurtdoshlar uchun mana bu yerda qizil bilan yozilgan podpisatsiya tugmachasini bosasiz. Hamda ushbu videorolikimizga bir dona like va kommentariyalarda o'zingiz yoqtirgan so'z, harf yoki gapni yozib qoldirishingizni iltimos qilamiz. Videorolikimizni boshlashimizdan oldin ekranimiz oldiga yaxshiroq joylashib oling. Bemalol choy, kofelarni olib, ichib, bemalol tomosha qilsangiz bo'ladi. Videorolikimizni oxirigacha tomosha qiling, unda biz boshladik. Birinchi videorolikimiz sal asabiylashadiganroq videorolik tomosha qilamiz. Shurda yilib, yugurib, xizmat qilib, hamma narsani bojoqqa taxlagan yangalarga, hammalariga salom. Alloh. Hamisha hozir bo'lgan chaqirsa xonalariga salom. Alloh. Va shurda o'tirgan katta qaynona momasiga salom. Alloh. Amallariga, hammalaringizga salom. Endi og'zimdan kelganishingiz. Video boshida bir narsani aytib o'tmoqchiman. Kattaqo'rg'on shahar yoki tuman yashovchi fuqarolar diqqatiga sizlar uchun ajoyib bir taklifimiz bor. O'z biznesingizni rivojlantirish uchun, masalan, magazin, do'kon yoki parrandachilik biznesi, xohlagan farqi yo'q qanaqa biznes bo'lishidan qat'iy nazar, biz YouTube tarmog'iga chiroyli naqa bir reklama qilib beramiz. Albatta, ushbu telefon raqamlariga Telegram orqali murojaat qiling va biz bilan bog'laning. Do'stlar, kommentariyada nima deb yozishni bilmay, so'kib o'b degan gaplar kerak emas, chunki bu videorolikimni ularni ustidan kulish maqsadida yoki ularni qaysidir ma'noda kamsitish maqsadida ushbu videorolikimni tayyorlaganim yo'q. Ushbu videorolikimni mana shu insonlar ham o'zlari tomosha qilsin, qanchalik ko'zga yomon ko'rinayotganligini ko'rishini istab, ushbu videorolikimni tayyorlashga harakat qildim. Do'stlar, keyingi videorolikimiz ham shunga o'xshash videorolik tomosha qilamiz. Dinlenler ki o salam bir aldı Yine salam bir aldı Birinci salamlarım O da handa dege bir aldı Salam salam ki o salam Bu bacan erge salam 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 yine salam Bu bacan erge salam Bu bacan erge salam Adı hala gavuz çıroylik bana Şafak onlar bunlar bir yaptılar. Anışanız bir yaptılar anışanımız. Ayısı kadınları yarışken, başka bir mal konuşken, duyda hamak karışken anışanımız bir yaptılar. Ki o onanı veren üstüge kalitesini yapıp, dediler de böyle bir dakikasını. Salam salam kaytanız, ki o salam kaytanız, kabul aynen bu Asab nasraymiz chunki shunaqa videoroliklarimizdan hali yetarlicha kelib qo'yganman. Hammasini tomosha qilishingiz uchun asabni joyiga qo'yib, bemalol tomosha qilamiz. Bunaqa videoroliklarimizdan birin-ketin qo'yib boraman. 4-5 ta videorolik tayyorlab qo'yganman. Xuddi shu mavzuda ushbu videoroliklarni tomosha qilamiz hamda kommentariyalarda ushbu kiyosalom qanchalik noto'g'ri, qanchalik to'g'ri kommentariyalarda har biringiz ushbu mavzuni o'zingizning fikringizni kommentariyalarda yozib qoldiring, to'ldiring. Qani kommentariyalarda bu kiyosalom kerakmi yoki yo'qmi? Xullas do'stlar, tomosha qilamiz. Hammasini birin-ketin kommentariyalarda aytganimdek yozib qoldiring. Tomosha Alloh qardosh o'g'illarim, assalomu alaykum. Dersine besine avuzda Kanalga obuna bo'laymi yoki yo'qmi? Hali ham ikkilanib o'tiribsizmi? Hech ikkilanmasdan bemalol kanalimizga obuna bo'lavering. Chunki sizlarga so'z beramiz, sizlarni umuman zeriktirmaslikka harakat qilamiz. O'tiraveringlar.
Otur, otur, rahmet. Baktı bunlar. Baktı bunlar, oturun. Ziver sen atma tuttu, atın. Oturun. Oturun, rüyak balam, oturun balam. Oturun, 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 rahmet. Ne oldu? Ne oldu? Ne ya indi nan tutmasın bu mu? Sağ ol. Şimdi oturun. Oğul bende oturası var. Niye sakladın? Evet. Fethi bir ver. Amin. Amin. Kökeşi bayraket diye. Türkiye temaşan olsun. Yek yaş koşa kalmasın. Ezirle çivirle baba elinde gelsin. Kolunda 72 hünarı var kızımızı veriyoruz. Kevcan bağlık saz bu arada. Bize bakmışsın bağlık. Xullas shunaqa gaplar do'stlar, videorolikimni oxirigacha tomosha qilgan do'stlarimiz, aka-uka, opa-singillarimizga alohida rahmat aytib qolaman. Sizlar bilan har doimgidek kamina shohruh bo'ldi. Keyingi videorolikimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. O'zingizni asrang, siz bizga keraksiz. Xayr. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Hayotgancha do'stlar, keyingi videorolikim qanday mavzuda bo'lishini istaysiz? Yoki qaysi mavzuda ko'proq qiziqasiz? YouTube'dan ko'proq nimani tomosha qilasiz? Albatta kommentariyalarda yozib qoldirsangiz, ushbu mavzular haqida qiziqarli videoroliklar tayyorlashga harakat qilamiz. O'zingizdan siring, siz bizga keraksiz, salomat bo'ling.